özünün yordamını ayamasını taqdim etish kerakligini ko'rib chiqdik. 4 kun davomida maksimal o'rganishga harakat qildik. Bu yerda to'xtab qolmaymiz. Ishlayotgan joyimizga borib, uyga borib turib, shu sohani chuqurroq o'rganishga, ya'ni shu dasturlashni mukammal o'rganishga harakat qildik. Seminarda men juda ko'p narsaga o'rgandim. Kelajakda shu o'rgangan narsalarimni o'quvchi bolalarga yetkazib berishga harakat qilaman. Bolalarga dasturlash tilini o'rgatish darajasi qiyin edi. U juda osonlashgan va fizikani bizning maktablarda 6-sinfdan boshlashadi. Bu fizika o'sha qo'llanmalarida undan ham pastroq yoshdagi bolalarga ham bemalol o'rgatsa bo'ladi. Coding, coding. Let's go coding. Let's go coding.